shoh chiqqan. Uylanganman, o'sha uylanib, yosh oila bo'lib, bir nafar voyaga yetmagan farzandim bo'lgan, yosh o'g'lim bo'lgan. Biz oilam bilan chiroyli, yaxshi, baxtli yashab yurgan paytimizda endi menga tanish bo'lgan o'zimni ustozim Hadiyatullo ismli shaxs bo'lgan, ustozi bo'lgan, endi meni ustozim bo'lganlar shu odam. Shu ayolim meni oldimga kelib, ya'ni o'sha uyiga borayotgan vaqtida o'sha ayamni ko'rib kelay, dadamni ko'rib kelay desa, mayli kelsang meni oldimga uyiga quruq kirmasdan bozordan bozorga qilib beraman, hajat qilib beraman deb nima qilardi. Bo'pti dedi, keyin meni oldimga kelardi, kelib shu non mayda chuyda qilib, chiroyli qilib uyga kuzatib borardim. Uyga kuzatib borardim. Endi o'sha meni oldimga ayolim kelib ketayotgan vaqtida o'sha meni ustozim Hadiyatullo ismli shaxs shu ayolimga nisbatan ayolimni ko'rib, nima deydi? G'araz niyati bo'lgan, paydo bo'lgan. Niyati buzilgan. Keyin oradan 3 oy, 4 oy vaqt o'tgandan keyin shu birga ish qilardik, pul qo'yib yuradigan joyimiz bo'lgan o'zimizni so'mkada. Men tashqariga chiqib pul ayirboshlab qilayotgan vaqtimda o'sha pulni o'zi Atenatdan bekitib qo'yib, keyin meni chaqirib, "Men yerda menimcha million pul bor edi. Sen ko'rmadingmi? Qani?" deb menga nisbatan tuhmat qilingan, tuhmat bo'lgan. Endi uni maqsadi shu bo'lyaptiki, meni bo'ynimga o'sha pulni qo'yib, qanaqadir uzoqroqqa meni ketkizib yuborish, yomon niyatlari bo'lyapti shu odamning. 20 million pul bo'lgan, 20 million pulni bir kun meni kechqurun chaqiryapti. Men o'zim kvartirada yashardim, oilam bilan. Chaqiryapti, pastga tushdim. Uka, bironta joyda ishlashingiz kerak, bir yaxshiroq pul topishingiz kerak. Albatta pul topyapsiz, mana oilangizdan ortmayapti. Pul topyapsiz, qanaqadir ishlarga kirib ketib qolyapti. Pul topsangiz, meni ham uzardingiz, oilangizga ham bo'lardi. Deb shunaqa deb qoldim. Keyin men o'ylab ko'rsam, haqiqatan ham to'g'ri bo'lyapti. Endi bundoqqa topish yaxshi bo'lmayapti dedi. Sizni dedi Rossiyaga dedi jo'natib yuboraman. Men tanishlarim bor. O'sha Marg'ilonda Qoratepa degan joyda ishlaydigan anaqalar tanishlari bor ekanda. O'sha tanishlari bilan birga borib ishlab, pul topsangiz uzib yuborasiz degan naqada bo'ldi. Keyin ham mayli dedim. Meni kiyim-kechak hamma yo'g'imni qildim, so'mkalar qildim. O'sha tanishlari Qoratepalik bolalar bilan через Qozog'iston Moskvaga ketdik. Ya'ni Mayskiy anaqa Karakanda degan joyi bor ekan. Qozog'istonda Karakandagacha birga avtobusda ketayotganimizda o'sha 5 ta bola edi. Bularda 5 ta bola o'sha yaxshi bitta bola bilan chiqishib aka-uka bo'lib qoldim. Aka-uka bo'lib qolib, u menga rasmlarni ko'rsatdi. Men unga oilam rasmlarini ko'rsatdim, o'zimni ko'chada yurgan rasmlarimni, boshqani. Ular hali odam bilan shunaqa bir aka-uka bo'lib qoldik, yaxshi bo'lib qoldik. Keyin avtobus to'xtatib biz o'da dam olganimizda menga aytdi bu odam. "Uka" dedi, "Seni oilang bor ekan, farzanding bor ekan, mana yosh bola farzanding bor ekan. Ayolingning ismi mana bunaqami? Nargizami?" deb gapirdi. Nargiz edi. Nargizami deb gapirdi. "Ha" dedim, "Siz qayerdan bilyapsiz?" desam, "Ular dedi, seni u yerdan yo'qotish maqsadida bizga qo'shib bergan. Sen yerda yursang, unga xalaqit qilyapsan. Seni biz olib borib, o'sha bir ushlab turishimiz kerak. Qanaqadir meni muxtorimni yoki yo'q qilish maqsadida gapiryapti. Olib borib turib, yo'q qilish maqsadida gapiryapti. O'shanga yosh ekansan, xohlasang deyapti. Meni aytma hech kimga dedi. Hech kimga mana sen o'zing yosh bo'lamas ekansan, yosh bo'lamas ekansan. Hech xushun joyida ekan. Xohlasang mana Karakandaga boramiz, Moskvaga bilet olinadi, poyezdga, ag'ib poyezdga ketamiz. Poyezdga bilet olinadi, o'sha yerdan qaytib ketasan. Men bular chalg'itib turaman. Chalg'itib turib, men seni o'z mashinaga chiqarib yuboraman, qaytib ket. Agar yo'q, men bilan birga Rossiyaga ketaman deydigan bo'lsang, Rossiyaga borasan, ishlaysan, qaytib kelaverasan. Men bunga kafolat beraman 100%. Deb shunaqa deng. Keyin bo'lmasam aka dedim, men qaytaveraman. O'sha siz aytgan Karakandan qaytaveraman.
Bo'pti dedi. Bordik, Karakandaga tushdik. Tushib, hammamiz kirib, pasportlarimizni berib, vokzaldan bilet oldik poyezdga, Moskvaga o'tishga. Moskvaga poyezd nima qilgan bilet olganimizdan keyin bu bola aytdiki, men bilan o'sha yaxshi aka-uka bo'lib qolgan bola, bu bolaga men qarab turaman, ukamdaqa bo'lib qoldi. Gaplashib o'tiramiz, men aytadi dedi. Bular ikkitasi ishim bor, bo'lmasam boshqa dedi. Har tomonga nima qilindi. Keyin bola yoningda pulim bormi dedi. Menda ozroq pul bor, ko'p pulim bor yo'q edi. Shopir bilan gaplashib turib, $200mi, $300 shopirga qo'liga berdi. Shopirni qo'liga berib, Mayskiga, Qozog'iston chegarasiga olib tashlaysan, hech qanday to'xtamasdan, promoy shunaqa zarur ishi bor buni. Shunaqa holatda deb tushuntirdi. Bo'pti dedi. U mashinaga chiqarib yubordi meni, o'sha qozoq millatiga mansub odam ekan, shopir. Yarim yo'lda bitta avtobus ko'rinadi, avtobusga svetini yoqib o'chirdi, to'xtadi, u bilan nimanidir gaplashdi, avtobusga solib yubordi. Avtobusga soldi, men aytdim, siz bilan chegaracha gaplashiladi. Siz meni bunday qilyapsiz, uni bergan puli chiqatga yetmaydi, kam. Xolasang yoningdan qo'sh, men tashlab kelaman seni. Meni yonimda unaqa pul yo'q, majbur bo'ldim avtobusga ketishga. Ular endi shu через avtobus keldim, uyga keldim. Ertalab soat 5 larga yaqin kirib keldim yashash xonadonimga. Kelsam shu ayolim, farzandim uyda ekan. Ular bilan ko'rishdim. Nima bo'ldi dadasi dedi. Shunaqa mazam bo'lmadi, temperatura chiqib, ya'ni isitma chiqib, sog'ligim yaxshi bo'lmaganligi sababli orqamga qaytib keldim. Ular bilmaydi meni qaytib kelganimni. Hech kimga indamadim. Deb shunaqa dedim. Keyin mayli dedi. Keyin odamga telefon qildik. Endi odam ham bilish kerak. Telefon qilib, aka, mana sog'ligim yaxshi bo'lmaganligi uchun mana qaytib keldim. Ular bilmaydi. Bezgak tutib, shu temperatura chiqib, sog'ligim yaxshi bo'lmaganligi uchun orqamga qaytib keldim. Shunaqa. Mayli bo'lmasam 3-4 kun davolanib, o'ziga qarab olavering, yana bir nima qilib ko'ramiz-da. Bo'pti. Bir haftacha davolangan odamdaqa bo'ldim-da, bir haftadan keyin meni ko'chaga chaqirib, endi Turdali uka dedi, bilasiz dedi, bo'yningizda katta qarzingiz bor. Endi uzishingiz kerak. Oldin ham aytganman, hozir ham. Meni sharoitim yaxshi bo'lganda bu pulni so'ramas edim sizdan. Endi men bunday holatdaman o'zim. Meni ham to'g'ri tushuning. Mayli aka, nima qilamiz bo'lmasam? Sen Toshkentda mana bir yaxshi tanishim bor, duradgorlik qiladi. Ya'ni usta noldan uylarda olib turib, shu hamma yo'g'ini qilib, bitkizib, kaltgacha chiqib ketishadi. Deb shunaqa dedi. Shunaqa degandan keyin men mayli dedim, indinga chiqib ketamiz, indinga jo'natib yuboraman. Shu odam bilan gaplashib, o'zi kutib olasiz Toshkentda dedi. Bo'pti, mayli dedim. Endi men buni nima qilmoqchi bo'layotganligini, nimaga meni Rossiyaga jo'natayotganligini bilaman-ku. Endi bunisini ikkinchi o'yini bo'lyapti, endi bu menga uchinchi o'yini bo'ladi. Pul bilan uchinchi o'yini bo'lyapti. Mayli dedim. Narsalarimni soldim, sportivniy sumkaga boshqa qildim. O'sha Marg'ilonni, o'sha Vatstroy degan kuruydan meni Toshkentga ketadigan mashinaga chiqarib yuborishdi. Olib borib, mashinaga solib chiqarib yuborishdi. Keyin men Oltiariqqa yetgan vaqtimda shopirga aytdim, aka dedim, bez pasport o'tkazadimi dedim. Desam, yo'q, nima deganingiz, pasportingiz yo'qmi? Pasportim bor, uyda qolib ketibdi. Hozir esimga tushdi pasportim. Lekin pasportim, hamma narsam yonimda. Endi men hali orqamga qaytib borishim kerak. Shu bo'lmasam uka dedi, men bitta odam olishim kerak. Endi men ham bola chaqam bor. Siz tushib qolsangiz meni yerda yoki men orqamga qayta olmayman. Bitta odam kam olib ketaman. Yo'ldan odam bo'ladimi, yo'qmi? Bekor qildingiz shuni. Bo'pti, bo'lmasa men sizda ketdim hisob, borib pasportimni uydan olib, boshqa mashinada ketaman. Deb shunaqa. Mayli uka dedi, meni Oltiariqda tushirib qo'ydi. Men qaytib keldim orqamga, qaytib kelgandan keyin bitta o'rtog'imning uyiga sumkalarimni qo'ydim. Shu sumkalarim turib tursin. Men zararli ishim chiqib qoldi, olib ketaman dedim. Bo'pti dedi. Keyin o'sha yashash xonadonimga, o'sha kvartiraga keldim. Zapas kalitim bor edi o'zimda. Zapas kalitim. Endi bularga telefon qilsam, endi hali bir aloqa bor-ku, telefon qilsam uyda biz deydi. Ayolim, farzandlarim hammalari uyda ekan, u katta qo'llarda. Bo'pti dedim-da, men o'zimning kalitim bilan uyni ichiga ochib kirib, shu zalda uglovoy divanlar bo'ladi, o'tiradigan. Shu uglovoy divanda uglovoyga tushib oldim. O'sha oyog'imda oyoq kiyimim bor edi, futbolkada edim, o'sha nimada. Kechga yaqin ayolim, farzandim, qaynisinim kirib kelishdi.
qaynisiyam hammalari birga kirib kelishdi. Kirib kelib, telefon bo'lib qoldi bularga endi. Telefon bo'lib qoldi. Boryapman dedi shekilli, nima qildi shekilli. Ha bo'ldi, biz ham uydamiz dedi degandan keyin oradan yarim soat o'tmasdan bu kirib keldi. O'sha meni ustozim bo'lgan Hadiyatullo ismli shaxs uyimga o'sha kirib keldi. Kirib kelgandan keyin o'tirishdi, ovqatlangandan keyin ayolim aytdiki, o'sha qaynisinim ham birga kelgan edi, ular bilan birga. Qaynisinim o'sha, ya'ni Ziyodaga ukangizni olib ana xonaga kirib o'ynab turing, hozir tog'ingiz bilan gaplashadigan gapim bor edi. Kim bo'pti dedi, endi u ham qaynisinim ham yosh bola, unaqa ko'p narsani tushunmaydi. Oldida nari xonaga kirib ketishdi. O'sha o'g'limni olib kirib ketdi. Kirib ketgandan keyin uji bir yoniga tortdi, qo'ldan ushlab yoniga tortib, uji ishqiy munosabatga kirishgan holatda uji men o'zim ushlab tura olmadim uncha ortiq. Yonimda men pichoq olib oldim. Haqiqatdan ham endi men bu narsani eshitib, men bunaqa narsani eshitib o'zimga sig'dira olmadim bu narsalarni. Shu qo'limdagi pichoq bilan orqa qismiga 2 marta urdim pichoq bilan. O'sha uglovoyda divanning orqasida turgan holatimda. Uglovoy divanning orqasidaman, bular yonimda bo'lyapti. Ko'zim oldida yonimda bo'lyapti shu narsa. Keyin u ham 74-yil edi, baquvvatroq edi. Meni divanning orqasidan sug'urib oldida, sug'urib olib yerga o'tkazib, qo'limdagi pichoqni olmoqchi bo'ldi. O'sha paytda endi qon oqib tushgan, ustlarimga tushgan, qo'llarim ham qon bo'lib ketgan. O'sha paytda pichoqni olib, endi olishmasa endi menga tiqmoqchi bo'lganda endi u ham anaqa holatda, jon holatda. Lekin men pastdan turib ko'krak sohasiga bir marotaba tepdim, uchib ketdi. Hali o'zini qo'yib yubordi. Qo'yib yuborgandan keyin o'rnimdan turib, endi nima qilaman desam, ya'ni to'polonda baqir-chaqir bo'lib ketganligi uchun nari xonadagi qaynisinim bilan o'sha o'g'lim chiqishgan, o'g'lim ham yoshroq edi. Chirillab, yig'lab, qaynisinim ham yig'lab anaqa bo'lgan uchun yosh bolani hali bir psixologiyasiga qattiq ta'sir qilmasin, bir boshqa bo'lmasin degan holatda bularni olib o'sha xonaga olib kirdim. O'sha xonaga olib kirib, amakingiz bilan gaplashib olaylik dedim, o'tirib turinglar dedim. O'sha qaynisinim Ziyodaga. Urushmanglar, to'polon bo'lyapti dedi. Yo'q, urushmaymiz dedim. Yana qaytib eshikni yopib chiqsam, qochib chiqib ketgan ekan uydan. Uydan qochib chiqib ketgan ekan, 3-etajda chiqib qarasam, shu pastga tushib ketyapti. 2-etajga yetib qolgan. Yugurib tushdimda, qo'limda o'sha pichoq bo'lgan. Pichoq bilan yugurib tushib, u menga o'sha yalinishda boshladi. Uka, 3 ta farzandim bor, meni kechiring. Yetim qolib ketadi. Men bilmadim. Tavba qildim uka. Shunaqa dedi. Endi ana holatda men aytdimki, o'sha 3 ta farzandingni dedim, bu ishni qilishdan oldin, birovning oilasini buzishdan oldin o'ylamadingmi dedim. Endi kech dedimda, yana bir marotaba mana bunaqa bo'ynining tagidan pichoq tiqdim. Tiqdim, o'sha yerga yotib qoldi. Yerga yotib qolgandan keyin pichoq sug'urib pastga tushib ketdim. Tushib pichoqni irg'itdimda, irg'itib turib, ketib bordim. Ketib borib, keyin ertasi kuni endi u kun o'sha kuni kechqurun bo'lyapti, soat bitta bir 10 larga yaqin, 9:30 larga yaqin shunaqa holat bo'lyapti. Ertasi kuni o'zim qaytib keldim. O'sha yashash xonadonimga qaytib keldim. Baribir endi qancha qochib yuraman, o'sha baribir oxiri bor-ku bu narsani. Qochib yurgandan foyda yo'q. O'sha tushunib yetib, orqamga qaytib keldim. Endi bular ish bo'ldi deb. Kelsam uyimda qaynam o'g'lim olib o'tirishgan ekan, birga. Qaynam meni eshik ochiq ekan. Qaynam meni ko'rdilar-da, ko'rib, o'g'lim nima bo'ldi, nima qilib qo'ydingiz? Bo'ldi, endi ona nima bo'lsa bo'ldi, mayli dedim. Keyin o'g'lim olib bag'rimga bosib gaplashib o'tirib turdim. O'sha xabar qilishgan ekan. O'sha nimalar ichki ishlar xodimlari yetib kelishdi, uyga kelishdi. Kelib eshik qulf edi, yopiq edi. Turdali och eshikni deyishdi. Keyin aytdim, hozir farzandlarim bilan haylashib olaylik dedim. Yo, sen haylashasan, biz nima qilib beramiz deyishdi. Ha, mayli dedim-da. Keyin ochdim, bir o'zlari kirdi, o'zim kiraman dedilar, bir o'zlari kirishdi. Shu gaplashganimizda o'zim kiraman deb aytdilar. Bo'pti deb o'zlari kirishdi. Kirganlaridan keyin nima bo'ldi? Mashina holat bo'ldi dedim. Sen eshitding hamma narsasini dedi. Shu paytda meni ayolimni ertalab tergovga olib kirib ketishgan ekan.
o'sha holat bo'yicha bu bilan anaqa-ku, bog'liq-ku. Mayli o'g'lim bilan xayrlashib oldi, ruxsat berishdi. 5 marta o'g'lim bilan xayrlashdim, qaynam bilan xayrlashdim. Keyin bular bilan birga ketdim. Shu tergov bo'ldi, tergov bo'lib, sud bo'ldi. Endi bu birinchi 97-modda ikkinchi qismi bilan ish ko'rishdi. Keyin birinchi sudda ishni qaytadan tergovga qaytarib turib, 97-modda birinchisiga tushirib, 10 yil 4 oy jazo muddatini berishdi menga. Endi inson kechiruvchan bo'lish kerak. Endi kim nima qilsa, har kim o'zini ekkanini o'radi deydi-ku, shunaqa o'zbek xalq maqollari bor. Endi uni yo'li boshqa. Endi meni yo'lim boshqa. Xudoga shukr, mana hozir men uylanganman. Shu holatimda ham uylandim. Mana shu yerda turib, uylanib, Xudoga shukr, mana hozir farzandim bor. Ayolim ham yaxshi. Mana kelganimdan keyin shu jazo muddatini o'tash davrimda bo'layotgan tarbiyaviy nimalardan o'zimga tegishli xulosa chiqardim. Oqni oq, qorani qora qilib ajratib, yaxshi yomonni. Endi ayolim nimaga xiyonat qilishgacha borgan deganda men bitta narsani o'sha paytda ham hozir mana jazo muddatini o'tashlarimda ham juda ko'p o'ylanaman. Misol uchun oilada topishda yoki bir kamchilikda yoki bir o'zini ehtiyojida muammo bo'lmaganda, chunki Xudoga shukr topardim, boshqa qilardim. Uy jihozlarini ham, boshqani ham, o'zini kamchiliklarini ham bekamni ko'z qilib berishga harakat qilardim. Baribir meni ham kamchiligim bo'lgandir, qanaqadir bir million anaqali bir zeb ziynat olib bera olmagandirman yoki bir vaqt kelsa bir sharoit nima qilib aytganini olib bera olmagan bo'lishim mumkin. Lekin harakat qilardim shu oiladagi muammolarni bartaraf qilishga, kamchiliklarni. Endi men hozir mani o'zimni aybim shu ayolimni o'zim oldimga keltirganim deb bilaman. Chunki o'sha men ishlaydigan joyda erkaklar ko'p bo'lardi. Yon atrofimda bor, boshqa bor. Ayolim meni oldimgacha kelishini keyin birga kirib xarajat qilib uyimga tashlab qo'yaman derdim. Shu mashina bor edi. Bo'pti derdi, o'zim oldimgacha keltirganim. Shu erkaklarning ko'zi tushadi-yu yoki bir niyati boshqa birontasini niyati buziladi-yu bir degan narsani o'ylamaganman-da. Chunki men o'sha ustozim deb bilgan, o'sha o'lib ketgan Hadiyatullo ismli shaxsga o'zimdan ham ortiq ishonardim. Chunki shu odam meni o'sha pul topishga o'rgatdi. Qanaqa qilib nima qilsa nima bo'lishini o'rgatdi. Juda ko'p narsalar o'rgandim shu odamdan. U odamni men o'zimni akamdaqa deb bilardim. Ya'ni boshqa bir begonadan, atrofdan nimadir shunaqa narsa kutsam ham bu odamdan meni oilamga nisbatan bunaqangi ish qiladi degan narsani o'ylamas edim. Kelajakda endi shu ko'chaga chiqqandan keyin, Xudo xolasa ozodlikka chiqqandan keyin oilam bilan oilam mana shunchadan yildan beri orqamdan kelib ayol kishi endi umidvor bo'ladi. U ham baribir ko'chada turmush o'rtog'i bilan yurgisi keladi, bayram bo'ladi, boshqa bo'ladi. Tug'ilgan kunlarda, boshqalarda sovg'a salom baribir turmush o'rtog'idan olishni xohlaydi. Endi baribir yonida bo'lsa yaxshi. Shu oilami bag'rida bo'lib, oilam endi shuncha yil mensiz o'tkazgan umrlarini o'rnini to'ldirish, Xudo xolasa yaxshi niyatlar qilganman. Shu niyatlarni amalga oshirmoqchiman ozodlikka chiqsam.